Assalomu alaykum, do'stlar. Demak, Yandex Market uchun yangi promokodlar. Yandex Marketdan kim nima olmoqchi bo'lsa, 170 mingga 45 ming promokod bonus qilib beriladi, do'stlar. Demak, kimlardir xohlagan narsasini olishi mumkin. Ko'pchilik uy ro'zg'ori mahsulotlarini olishligi mumkin yoki bo'lmasam turli xil moy desak. Xo'p. Izlaymiz. Semичка moy deymiz. Kungaboqar yog'i. Kungaboqar yog'i. Ko'rishligimiz mumkin. Zateya 144 mingga turibdi. Demak, bitta zateya olamiz va bunga qo'shimcha ayollarimiz uchun kerak bo'ladigan kir yuvish uchun vositalar. Kir yuvish kukuni deymiz. Xo'p. Bu yerda ko'rishligimiz mumkin 135 minglik aksiyalar ketmoqda. Bitta yumushga bitta Persil qo'shib beriladi, demak, va 123 mingga mana bu mahsulot bor, demak, bitta Ariel, Persil va Tayrat 3 kilogramli, adashmasam barisi 3 kilogramdan 9 kilogram bo'lar ekan. Demak, bu ham zo'r narsa ekan, bundan ham bitta olamiz. Asosan ayollarimiz uchun kerak. Mana bu yerda bundan ham arzonroq bor ekan. Demak, buni 123 ming bo'lsa, bu 115 ming ekan va 141 mingga bitta yumush, bitta Persil yuvuvchi kukuni, gellari va Ariel kukunlari bor ekan, do'stlar. Demak, pastda 133 ming, bitta Persil bilan bitta gel 3 kilogramlik. Demak, 95 ming ekan. Shundan ham bitta olamiz va savatga o'tamiz. Demak, menda hozirda savatda ma'lumotlar yo'q ekan. Buning uchun men kirib olishim kerak ekan. Va mana do'stlar, kirib oldim. Demak, endi bu yerdan boyagi mahsulotlarni izlaymiz. Mana 115 mingga bu parashyut turibdi. Va savatda shu 3 ta narsa bor ekan. 90 minglik mana bu temir choynak bor ekan. Sistak chaladigan, oldin olmoqchi bo'lgan ekanmiz. Xullas, mana ikkalasi 206 ming bo'ldi. Bu yerga salom deb yozamiz va salom 1780 yozsak bizga chegirma beradi, do'stlar. Bu chegirmani faqat birinchi buyurtma uchun amal qiladi. Demak, men bu promokoddan foydalanganman va buyurtma qilganman. Bu yerda yozib qo'yibdi, promokod faqat dastlabki buyurtma uchun deb yozilgan. Demak, barcha foydalanib bemalol 45 minglik bonusni olib olsa bo'ladi. Hammaga omad, hammaga daromad. Demak, bundan tashqari Yandex Go uchun ham promokodlarimiz bor. Kanalga a'zo bo'lib qo'yishni unutmanglar. Yangi promokodlar tashlab boriladi. Kimga Yandexdan buyurtma kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol promokoddan foydalanib buyurtma qilishligi mumkin. Hammaga omad, hammaga daromad.